Ha, zo'r kutib oldi. Ha. Ko'ringlar, mayonez yoqadi, menga mayonez sal kamroq bo'lib qolibdi. Mayli, подарка ham tugadi mana. Qanday bir qism qilib oldik mana, yonmasdi. Yo'qdan ko'ra bayram payti shunaqa sezonda bizlar bayram payti bosib qolish kerak. Mana buni ham prokatini ertaga berib yuborishim kerak. Lekin mana bu xonadongacha o'tgan yili kelgandim. Voy, yuring. Ha, o'tgan yili kelgandim. Ya kirmang, o'zini o'zini kim chaqirmadi endi. Bugun negadir yo'q qilaman deb boru. Lekin borku, ustolni shunaqa yasatadi. Har xil ovqat qilgan. O'tgan yili kelganda maza qilib o'tiruvdim-da. E bu xonadondan pul olmasang ham bo'ladi. Bolalar ham katta bo'lib qolganmi deyman, negadir chaqirmadi bu yil. Lekin hozir bir yo'lini qilsam bo'ladi. Syurpriz qilaymikin, tanib qo'yganman. Katta kiraman, bola chaqalarni o'tiribdi. "Salom bolalar" deyman, katta kirib borsam. Qanaqa bo'lar ekan? Ha, zo'r bo'ladi. Mana ham olib kiring. Man ozgina joylashib olgandan keyin senga o'g'lim ko'chada chaqirib olay dedim, bittasi chiqib chaqirib kirib ketganman. Ha, O'sha yerga o'tirib bir qorin Bitta turib turaman bo'lmasam. Ha, qorinni mana shu to'yg'izib ketamiz. Qaramda kirib, nima deyman? Mana men olis yurtlardan keldim deymikin? Ya, u bo'lmaydi. Boshqacharoqni o'ylash kerak. "Salom bolalar, men uzoq uzoq tog'lar oshib yetib keldim" deyman, qara. Ha, zo'r bo'ladi mana shu. Mana shuni ayting. Shunaqa deyman, bug'larda uchib keldim deyman. Hozir mana shunaqa samak turib turganman. "Salom bolalar, men olis olislardan bug'ularimni uchib keldim sizlarni oldinglarga" deyman-da. Mana shu turgan. Ha? Esingizdan chiqib qolmasa meni ham chaqirsin. Qara, tog'u toshlardan o'tib keldim desam, tog'u tosh uzoq uzoq tog'u toshlardan o'tib, muzlik joylardan o'tib, sizlarni oldinglarga yetib keldim desam. Endi mana shu zo'r, mana shuni ayting. Yaxshi chiqadi mana shu. Mana yaxshi chiqyaptimi? Ha, mana shuni ayting. Voy, mana shuni deydigan bo'lsa. Syurpriz bo'ladi. Syurprizni ko'tara olmasa ham kerak. Simba! Saidalo! Qayerga ketding? Nimaga? Yangi yil kuni ichkarida ko'p-ku. To'satdan kirib qoladi. Ada mana siznikimi? Topib oldim. Ya, Qorboboniki bu. Qorboboni sehrgar dedilaring. Mana ikkalasi ham hech narsa qo'ldan kelmadi-ku.